Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va chorva ishqibozlari, aka ukalar. Akalar, mana bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida shu o'zimizni xonadonimizda turibmiz. Xudo xohlasa, mana bunaqa yetuk, yaqin bo'g'oz, 3-4 kunda tug'ay deb turgan bo'g'ozlaridan bor. Shularni xudo xohlasa video qilishga harakat qilamiz mana. Ko'k bo'g'oz so'ragan aka ukalarimizga mana yoshlari 4 tish. Mana bu yelinini qaranglar, akalar. Tug'ay deb turibdi. Uzoq ketsa bir haftada tug'adi. Bunday yetalab ko'rsatgan. Bu qorinni ko'ringlar, o'zi qorini ikki yonga, ikki tomonga tushib turibdi qorni ham. Mana yuzlari. Mana tishi ham 4 tish. Tishini ochaylik. Mana tishi ham 4 ta. Xudo xohlasa, mana bu tug'ib bersa, ko'm-ko'k bola tug'ib bersa, qurbonlikka, keyingi yil qurbonlikkacha boqaman, ko'k qo'chqor tug'ib bersin deganlarga mana bu o'ta zo'r, ideal holat. Qo'yni o'zini bosh qo'yib yuboraylikchi. Yurgizchi endi. Qo'yni ko'ringlar holati. O yelinni ko'rib turibsan, yelin shaydan ham ko'rinib turibdi. Mana buni qaranglar. Xudo xohlasa, mana buni Toshkentgacha dostavkalarini bесплатно qilib beramiz. Kimga bunaqa qo'y yoqqan bo'lsa, like bosib, kommentga otaga rahmat aytasizlar. Qo'yimiz like arzidan bo'lsa, bitta like bosib ketasizlar. Akalar, videoni oxirigacha ko'rib turasizlar, garichka sovliq, qo'chqor, zotga chiqadi, hammasidan bor. Mana buni qaranglar. Narxi ham arzon bo'ladi, xudo xohlasa. Buni narxi 7 500 000 so'm. Kelishiladi, ozgina kelishadigan joyi bor. Bolasini yonida tug'ilgan bolasi borini ham o'zlari ko'rib turibsizlar. Bir haftaga bormay tug'adi. Xudo xohlasa tug'sa, tarbiyalab, chiroyli qilib boqadi. Yeb ichishlari sog'lom, hamma yo'g'i joyida, yo'tallari yo'q. Xudo xohlasa, mana bunaqa odam ziyon qilmaydigan narsa. Keyingilarini xudo xohlasa olib chiqib ko'rsataman ularni ham. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilib aloqa qilib. Hurmatli obunachilar, keyingi qo'yimiz qo'zi sovliq. Mana quloqlari ham o'ta mo'shni kelishgan mana. Buni o'zini video qilishga jicha qiyin ekan, chosroq ekan. O'zini video qilib bo'lmayapti, baylab qo'ydim. Mana dumba razrezi ko'ringlar. Dumba ham holati ham o'ta zo'r. Oyoq qo'li ham ketgan. Yosh oylig'i shu 6 oy o'tgan, 6 oyni 7 oy atrofida. Ko'zini qaranglar. Jonivor. Tapillama. Mana quloqni qaranglar. Garbonosi ham zo'r. Keyin mana bo'ynida ikkita sirg'ati bor. Qo'zini ko'rib bunga ham bitta baho berib qo'yasizlar. Mana turish. Yeb ichari sog'lom, hamma yo'g'i joyida. Aybi sog'liq. Yarichka sog'liqdan. Qulog'i ham kichkina emas, mana qulog'i ham zo'r. Kimga qiziq bo'lsa, buni ham aloqa chiqarasizlar, buni ham xudo xohlasa yo'lida qilib kelishtirib beraman. 5 500 000 so'mga Toshkentgacha dostavkasi chetdan xayri bor buni ham. Ozgina xayriga o'tib beraman. Qo'yni bitta turishiga baho beraman. Mana bo'ynidagi sirg'atini ko'ringlar. Hay jonivor. Mana akalar, keyingisiga yombo'g'oz sovliq. Mana. Buni ham yelini ko'chgan. Bola urib turibdi mana. Tagiga ham e'tibor beringlar. Jonivor, chosroq bu yoq. 4 tish. Akalar, buni semizligi hamma yo'g'i joyida. Buni bitta aybi bor. Aybini aytib qo'yamiz. Bitta ko'zi mana bosh, mana shu tomondagi ko'zi ko'radi, narigi tomondagi ko'zi yo'q. Bitta ko'zi yo'q. Lekin yeb ichishi o'ta zo'r, sog'lom, semiz qo'y. Yo'tali yo'q, badani ham o'ta semiz. Sog'liqda hamma yo'g'i zo'ru, bitta shu ko'zi aybi bor. O'zim bir oydan o'tdi boqib turgan narsa. Buni ham endi sal bolasi qo'lga tegib lapillab qoldi. Buni sotishga endi chiqardim. Holati o'ta zo'r. Bitta qo'y ikkinchi qoringa. Lekin shu bitta ko'zi ko'r, yaxshi bola bergan dedi, yaxshi bola berar ekan baribir, lekin qo'yda aybi yo'q boshqa. Bitta shu ko'zi chataq xolos. Narxi ham o'ta arzon buni. 5,5 millionga 4 tush qo'y, Toshkentgacha dastavkasi bесплатно. Shuni mayli men boqaveraman, tarbiyalayman degan odamga, tug'dirib olib yuraman degan odamga tavsiya qilaman, lekin o'ta zo'r qo'y. Yeb icharlari zo'r. Yo'tali yo'q, sog'lom mana dumbasi ham tikka, mana yelini buni ham. Bitta aybi shu ko'zi chataq, bitta ko'zi butun mana. Bitta ko'zi chataq. Beli ham dahshat. Obunachilar, mana zotga yarashan qo'chqorimiz ham bor. Qo'chqor ham ikkita. Mana nariga qaranglar, quloq 20 plus. Dumba razrez o'ta kelishgan mana turish. Turishlari o'ta zo'r. O'zi chors olib chiqib video qilib bo'lmaydi. Chors bitta sherik bo'lishi kerak. Xudo xohlasa telefon qilsalaring, aloqaga chiqsalaring kelishtirib beraman. Hammasidan bor qo'ydi mana. Tug'ay deb turgan, mana bu o'zim boqayotgan. Uzab kelsa bu ham 2-3 kunda tug'adi, Tiyanshan. Buni qaranglar.